Assalomu alaykum. Bugungi mavzumuz yelka og'riqlari haqida bo'ladi. Yelka og'riqlarini asosan ikki guruhga bo'lamiz. Birinchisi yelkadagi muskullarning harakatlanish natijasida kelib chiqadigan og'riqlar. Ikkinchisi yelka sohasidagi bo'g'imlarning zararlanishining hisobiga, artrozlar hisobiga kelib chiqadigan og'riqlar hisoblanadi. Shulardan birinchi guruhi muskullarga bog'liq bo'lgan og'riqlarni ketma-ket aytib o'tmoqchiman. Yelka sohasiga qo'lni aylanma harakatini yengil ta'minlash uchun 4 ta muskulning payi kelib birikadi. Shulardan birinchisi nad-osniy mishsa deyiladi. Nad-osniy mishsa kurak suyagining o'qining ustidan boshlanib, kurak suyagining akramial o'sig'ining tagidan pay hosil qilib o'tib, yelka bo'g'imining ustidan aylanib o'tib, yelka suyagining tashqi tarafiga kelib birikadi. Nad-osniy mishsaning vazifasi, funksiyasi qo'lni tanadan uzoqlashtirish va qo'lni ko'tarish hisoblanadi. Akramial o'siq bilan nad-osniy mishsaning payining o'rtasida 7-14 mm normada oraliq mavjud bo'ladi. Va nad-osniy mishsaning tagida sumkacha bo'ladi, burza deyiladi. Bu suyuqlikka ega bo'lib, qo'lni yengil ko'tarib tushirish, ishqalanishini kamaytirish vazifasini bajaradi. Ma'lum bir sabablari hisobiga akramial o'siq bilan nad-osniy mishsaning payining o'rtasidagi oraliq kichrayib boradi va qo'lni ko'tarib tushirayotganda kurakning akramial o'sig'ining pastki sohasiga nad-osniy mishsaning payi ishqalana boshlaydi. Akramial o'siqning tagida ishqalangan joyidan osteofitlar o'sa boshlaydi. Bu xalq tilida tuz deyiladi. Tuz o'sishi bilan yana nad-osniy mishsaning payi ishqalanish natijasida og'riq yanada kuchayadi va nad-osniy mishsaning payining tagidagi burza ham zararlanadi. Bunda payning zararlanishi tendinit deyilsa, nad-osniy mishsadagi sumkachadagi suyuqlikni saqlab turadigan burzani ham zararlanishi bu burzit deyiladi. Tendinit va burzit hisobiga impingement sindromi kelib chiqadi. Impingement sindromining sabablari qo'lni yuqoriga ko'tarib, yelkadan balandga ko'tarib ish qiladigan odamlar, kasb egalarida, ustalarda, shikatorkachilarda yoki patolog qiladigan ustalarda yoki sportchilarda, basketbolistlarda, gandbolistlarda yoki suzish bilan shug'ullangan yoki suzuvchilarda kuzatiladi. Tashxis qo'yishimizda avvalo sinamalarni, testlarini aytib o'tmoqchiman. Birinchi testda qo'lni yonga qilib ko'tarayotganimizda 60 gradusdan 120 gradus oralig'ida ko'targanimizda yelkani mana shu sohasida akramial o'siqlarning oldida kuchli og'riq kuzatiladi. Ikkinchisi, masalan, chap qo'l og'riyapti deydigan bo'lsak, o'ng qo'l bilan tirsak sohaga yaqin joydan ushlab, og'rigan qo'lni balandga ko'tarishga harakat qilamiz. O'ng qo'l bilan unga qarama-qarshilik qilamiz. Shunda nad-osniy mishsaning payining zararlangan joyi og'rig'i kuchayadi. Shu ikkita testni aytmoqchi edim. Tekshirishlardan yana UZI eng aniqrog'i magnitniy rezonansli tomografiya hisoblanadi. Davosiga keladigan bo'lsak, birinchisi og'riq qoldiruvchilar, NPVS, nosteroid preparatlar, ketanol, deklaberal, valtarin plasterlar, eterokoksid, tinaxkam. Ikkinchisi shu sohada og'ir yuk ko'tarmaslik va qaltis harakatlar qilmaslik. Uchinchisi nad-osniy mishsaning og'rigan sohasiga glukokortikoid preparatlar bilan inyeksiya qilib og'riqni yo'qotishimiz mumkin. Va to'rtinchisi UVC, высокочастотный volna qilishimiz mumkin. Beshinchisi 2 haftadan keyin og'riqlar yo'qolgandan keyin asta-sekin davolovchi mashqlarni bajarishimiz mumkin. Qisqacha nad-osniy mishsaning zararlanishi haqida mana shularni aytmoqchi edim. Savollaringiz bo'lsa kommentariyada qoldirishingiz mumkin.